Впрочем, mana eng yaqin jo'ralarim, mana akalarim. Hoji akalar bilan Ocean Team. Xullas, Xurshid akam bitta xarakterlari borda, har doim qachaq berasan deyiladi. Lekin Toshkentga Abu Saxiy bu, G'ijronga Xurshid Saxiy bu. Bugun haq beryapsizmi? Ha, to'ylar bilan bo'lyapti, lekin aytib qo'yay. Ertaga Inshaalloh. Alisher akam haq beradilar. Yo, mana go'sht ham bor ekan. Cho'ri qo'ydingmi? Ha. Cho'ri o'tirding. Mana go'sht, oliy, bikkaningcha ye. Alisher aka, oling. Katta katta, bari erta siznikka boramiz. Bökib bökib ye go'shtdan. Hammaga yoqimli ishtaha, menga ham. Bismillah. Dahshat. Bu safar endi Alisher akam hisoblardan. Inshaalloh ikkinchi martasi. Mana shu akalaring bo'lsa, Sani hisobingda qachon? Ikki yo'q, ikkita akang, bittasi marta bunisi, bitta marta bunisi. Mani hisobimdan bo'lgan vaqtda onam pesalardan. Zo'rda.